Kasbim taqozosi bilan to'ylarda yurganim uchun ko'p kuzatardimda to'ylarni. Ko'p to'ylarda isrofgarchilik bo'lardida. Ayniqsa mana ayollar to'yni boshidan oxirigacha latta tarqatadida. U nima deydi, bizda sarson sarpo deydida. Biz to'y qilsak, bunaqa to'y qilmaymiz dedim. Qudaga ham ma'qul bo'ldi, gap so'z bo'lmaydimi degan narsalar bizni umuman qiziqtirmadi, to'g'risi. Elga bersangiz ham gapiradi, bermasangiz ham gapiradi. Ba'zi farzandlarni eshitganman, ota onasini ra'yiga qarshi chiqib katta xarajat qilib yuborishadi. Mana merimi kortejlarni tashkil qilish. Allohga ming marta shukur, o'g'lim men bilan ham fikr bo'ldi, meni fikrimga qo'shildi, ikkalamiz fikrimiz bir joydan chiqdi. Buning uchun xursandman. O'sha to'qqiz degan narsaga ham katta xarajat ketadi. O'zi tasavvur qilingda, kelin tomonga quda olib borib, qo'y olib borib, narsa olib boryaptida, yana o'zi 30-40 ta bir xil joylarda 80 ta, 100 talab odam olib boryaptida, o'zlari bergan narsani o'zlari yeb kelyapti. Mantiq yo'qda. Kam chiqimli, lekin fayzli to'y bo'ldi, hamma xursand. Shu Dilfuza opa, sir bo'lmasa, qancha mablag' ketdi shu to'yga? Yo, sir emas bu. Endi to'yni o'ziga 25 milliondan nari beri ketdi, 30 million ketmadi, to'g'risini aytdim. Ha, shunday. To'ydan ortishtirilgan mablag'ga ham sizga uy qilibdi, ham o'zlariga. Juda bir sharoitlari ham juda ajoyib. Hozir ko'rib xursand bo'lib o'tiribmiz. Bu baxtga hamma yetishi kerakda. Balkim kimgadir g'ayrioddiy tuyular. Men o'sha keladigan mehmonlarni hammasiga Telegramdan ovozli xabar tashladim: meni to'yimga latta lutta olib kelmanglar, dasturxon olib kelmanglar, chunki keladigan mehmon menga to'yini bersinmi, kelinga yuz ko'ziga narsa bersinmi, kamiga menga latta ilsinmi. Kam chiqim, chiroyli bo'ldi, hamma xursand, hamma hayron, qanday kelishdilaring deydi, bizga ham o'rgatinglar deydi, meni qudam ham shunaqa ko'nsa ekan deydi, men ham shunday latta luttasi qilsam ekan deydi. Bunaqa to'yni hech kim eshitmagan ekan. Odamni oshqozoni o'zi munchagina narsada, yetti xillab taom berishadi. Oxirgi taomlarga hatto qo'l cho'zmaymiz. Ko'z bo'yamachilikmi, maqtanish uchunmi, menimcha shu 300-400 dan ham ko'proq millionlar sarflasa kerak, milliardga borsa kerakda ana shu to'ylarga sarflanayotgan pullar. Ularni farzandlari qatorida 25 millionga to'y qilib, meni farzandim ham baxtli. Eng muhimi, tinch xotirjammiz. Hech kim eshigimni qoqib, qarzingni ber deb kelmaydi. Qilsa bo'ladi, hamma narsani qilsa bo'ladi, faqat o'zimizga bog'liq. Qiyinlashtiradigan ham o'zimiz, osonlashtiradigan ham o'zimiz. Faqat shunga qunt kerak ozgina.